Assalomu alaykum, bizni kuzatib borayotgan aziz o'quvchilarimiz va obunachilarimiz, sizlar bilan ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Endigi o'tadigan mavzuyimiz passajlarning ko'plik holati. Juda ham ko'pchilikdan savol kelib tushdi. Juda ham ko'pchilikda iltimoslariga binoan shu mavzuni tushirishga harakat qildik. Bu juda ham katta mavzu, qiyin mavzu, no qo'ldan kelgancha sizlarga tushunarli qilib yetkazib berishga harakat qilaman. Assalomu alaykum. Peterdagi muxlislarimiz diqqatiga. Kimda-kim o'qishga kirish bo'yicha savollarga javob olmoqchi bo'lsa, konsultatsiya olmoqchi bo'lsa, 16-iyuldan to 20-iyulgacha o'tkiraka Peterga boradilar va sizning barcha savollaringizga javob beradilar. Telefonlashmoqchi bo'lsangiz, savollaringizga javob olmoqchi bo'lsangiz, quyidagi raqamlarga murojaat qilishingiz mumkin. Demak, e'tiboringizni qarating, bu yerda hozir menga roditelniy padejni yozib chiqdim, ya'ni roditelniy padejda gaplar tuzib va qaysi qo'shimchalar qo'shiladi yozib chiqdim. Hozir sizga birma-bir mana shu gapning ichidagi roditelniy padejni ko'rsatib beraman, qayerlarda qanday qo'shimchalar qo'shilganini. Demak, hozir sizlar bilan roditelniy padejni qo'llanishini ko'rib chiqamiz. Misollar keltirilgan va qo'shimchalari ko'rsatilgan hamda o'zbek tilidagi so'z, ya'ni gap. Bu yerda hozir gapning ichida roditelniy padejni topamiz va qaysi holatda qaysi bir qo'shimcha ishlatiladi, mana shularni ko'rib chiqamiz. В день рождения я получил много телеграмм от моих родителей, братьев, сестер и близких друзей. Bu holatda nima deyilyapti? Men tug'ilgan kunimda juda ham ko'p telegrammalar oldim ota-onamdan, aka-ukamdan, opa-singlimdan va yaqin o'rtoqlarimdan deyilyapti-da. Вот родительный падеж qanday qo'shimchalarni oladi? Ning, dan va gacha qo'shimchalarni oladi. Hozir bu holatda esa bu dan qo'shimchasini oldiga lar qo'shilgan, ya'ni lar dan ko'plik holatida ishlatilyapti. Demak, bu joyda biz ko'rib chiqishimiz mumkin. Вот. Их qo'shimchasi va mana bu joyda ham родительный bor. Hozir sizga tushuntirib o'taman. Родитель, вот mana bu yerda ham родительный падеж qo'shimchasi. Братьев, вот здесь есть и mana bu joyda bor. Близких, друзей. Demak, hozir chizib chiqqanlarimiz bu родительный падеж qo'shimchalari. Qanday qilib o'zgardi so'zlarimiz? Demak, qarang, mushkoy rodlarda of, yev qo'shimchalari qo'shib gapiriladi. Вот brat mushkoy rodda, братья ko'plikda aka-ukalar. Вот mana shu holatda братьев bo'lib o'zgaryapti, ya'ni mushkoy rod bo'lgani uchun yev qo'shimchasi qo'shyapmiz. Bu bizga lardan degan ma'noni bildirdi. Дальше идём. Женский род. Женский родда a harfimiz qisqarib ketadi, ya'ni oxiridagi a harfni olib tashlaymiz-da, sestra. Bu yerda sestyor bo'lib o'zgaryapti. Yani вот mana bu yerda ko'rishimiz mumkin telegramma so'zini-da, bu женский родda. Va a harfi tushib qolyapti. Bu женский родda a harfi tushib qoladi va lardan, larning degan ma'nolarni bildiradi shu holatda. Дальше средний род ham исключение sifatida men har doim ta'kidlab o'taman sizlarga. Demak, средний род va мужской род bir xilda ishlatiladi deb. Но bu yerda исключение идёт va средний родimiz женский род bilan bir xil qo'llaniladi. Ya'ni средний родda ham o harfi tushib qoladi. Например, окно bo'lsa окон, зеркало bo'lsa зеркал. Mana shu holatda, ya'ni tushib qoladi bu yerda o harfimiz. Вот. Demak, дальше идём. Друзья, друзей. Bu yerda исключение вариант ей и варианты hammasiga qatnashadi bu ye i variant исключение holatda. Demak, bu друзья so'zi ko'plikda lardan, ya'ni do'stlarimdan holatida друзья bo'lib o'zgarayotgan. Ana endi sifat haqida gaplashamiz bu yerda. Sifat ba'zi holatlarda plus daj bu yerda qo'shishimiz mumkin. Son va olmoshni ham. Chunki bular hammasi bir xil qo'shimchalar bilan o'zgaradi, ya'ni ih va ih qo'shimchalar bilan o'zgaradi. Смотрите, вот моих, kimning, mening, ota-onam bu yerda olmosh vazifasida kelyapti va их qo'shimchasi qo'yib gapirilyapti. Va близких qanday, yaqin o'rtoqlarimdan bu yerda yaqin qanday o'rtoq sifat vazifasida kelyapti. Shuning uchun ham их qo'shimchasi qo'shilyapti. Demak, sifat, son, olmoshda biz их qo'shimchalarini qo'shib gapirar ekanmiz. Qolganlarida esa rodiga qarab turib, mushkoy rodda of, yev, женский rodda esa oxirgi a harfini olib tashlab средний родда ham oxirgi o harfini olib tashlab qo'yar ekanmiz va ba'zi holatlarda исключение variantlarini qo'llaymiz. Ana endi pastda o'zbek tilida so'z berilgan, gap berilgan va buni siz tarjima qilishingiz kerak bo'ladi. Mening kursdoshlarim har xil mamlakatlardan kelishgan. Bu yerda ham именно sizga oson bo'lish uchun lardan degan qo'shimchani olishga harakat qildim va o'ylaymanki, sizga qiyinchilik tug'dirmaydi. Buni ko'chirib oling yoki tushirib oling, obязательно sizda bo'lishi kerak bu.
Keyingi padejimiz dativ padej. Bu padej siz bilasiz, ga qo'shimchasini qo'llash uchun ishlatiladi. Agarda kimda-kim o'tgan safar prima efirni ko'rgan bo'lsa, o'zi biladi, что dativ padejda k va po predloglari qo'llaniladi. Bugun именно mana shu mavzuni ko'rib chiqamiz hozir. Demak, dativ padej ko'plik holatda qanday qo'llaniladi? Bu yerda hozir misol keltiriladi va keyin qo'shimchalarini yozib chiqamiz va yana ko'rib chiqamiz. Demak, смотрите, я люблю гулять по прекрасным петербургским улицам. Бұйырды қарай. Прекрасным им қошымшасы қошылепті. Ва дальше идет петербургским, тоже бұйырды им қошымшасы. Улицам бұйырды ам қошымшасы қошылепті. Яғни бұдан келіп шығады кей. Отларда біз қошамыз ам, ям қошымшаларын. Асфатке, олмошке, ва сонге есі им, им қошымшаларын қошамыз. Misol uchun, siz bilib olish uchun juda ham oson varianti bor dativ padejni topib olishni va bilib olishni bu dati kamu, kimga berish degan savolni berib ko'rishingiz mumkin. Dativ padej dat so'zidan olingan, ya'ni dati kamu, моему другу, например, mening do'stimga, bu birlik holat. Ana endi shuni ko'plikka o'zgartirsangiz, моим друзьям, ya'ni mening do'stlarimga. Вот видите, mana shu holatda sizga tayyor dativ padej chiqib keladi. Siz faqatgina qo'shimchalarni bilib olsangiz bo'ldi. Кстати, yana bir muhim joyi, faqat dativ padej ko'plik holatida rodlarga bo'lib ishlatiladi. Qolgan padejlarni juda ham oson. Bitta-bittadan qo'shimcha qo'shamiz, и всё. Bu yerda rod tushunchasi shart emas. Demak, yana endi sizga o'zbek tilidagi so'zni yozib beraman va siz buni tarjima qilishingiz kerak bo'ladi. 8-martda erkaklar odatda onalariga, sevimli ayollariga, opa-singillariga sovg'alar oladilar. Вот mana shu so'z. Mana shu gapimizda polning hammasi dativ padejda ko'plik holatida qo'llaniladi va siz qo'shimchalardan foydalangan holda bu so'zlarni tarjima qilib chiqishingiz kerak bo'ladi. Keyingi padejimiz esa творительный падеж, ya'ni с кем, с чем so'z savollari bilan keladigan padejimiz. Творительный падеж asosan с предлогом bilan keladi va yana undan tashqari под, за, перед, над, между предлоглар bilan keladi. Ya'ni bu yerda asosiy 6 предлогimiz qo'llaniladi. Вот предлоглардан foydalangan holda bemalol siz творительный падежni topib olsangiz bo'ladi. Hozir esa biz siz bilan творительный падежni ko'plik holatini ko'rib chiqamiz. Мои друзья занимаются разными видами спорта. Bu yerda qarang, ами, ями qo'shimchalari ishlatilyapti. Ya'ni разные вид спорта. Спортның har xil turi va biz buni ko'plik holatda ko'rib chiqyapmiz-da. Nima bilan shug'ullanishadi? Чем они занимаются? Мои друзья занимаются разными видами спорта. Bu yerda qarang, otda ами, ями so'zlari qo'llaniladi, а sifatda esa ими, ими qo'shimchalari qo'yiladi. Вот. Demak, eslab qolishingiz kerak, bu yerda ham rod tushunchasi yo'q, faqatgina yana otda va sifatda alohida-alohida qo'shimchalar ishlatiladi. Хорошо, ana endi sizga o'zbekcha so'z beraman. Bu so'zni, ya'ni gapni tarjima qilishingiz kerak bo'ladi. Demak, qarang. Men kecha telefonda ota-onam bilan katta akalarim va singillarim bilan gaplashdim. Va eng oxirgi padejimiz, bu yerda предложный падеж, предложный падеж o'z nomi bilan предложный hamma joyda va har doim предлоглар bilan qo'llaniladigan падеж. Buni ko'plik shakli juda ham oson, faqat siz harflarni o'rnini almashtirib yubormasangiz bo'ldi. Demak, ko'rib chiqamiz. Мои друзья учатся в высших учебных заведениях столицы, ya'ni poytaxtning har xil oliy o'quv markazlarida, ya'ni oliy o'quv yurtlarida o'qishadi. Bu holatda qarang, qanday qo'shimchalar qo'shilyapti? Otda ah, yah qo'shimchalari qo'yiladi, sifatda esa ih, ih qo'shimchalari qo'yiladi. Ya'ni учебное заведение, ya'ni bu o'quv joyi, заведение, yah, bu yerda ko'ryapsiz, yah qo'shimchasi qo'shilyapti. Высших, ya'ni bu qanday oliy, bu sifat vazifasida kelyapti va bu yerda ih qo'shimchasi qo'shilyapti. Вот, ya'ni siz bilib olishingiz kerak, otda ah, yah, sifatda esa ih, ih qo'shimchalari qo'yiladi. Вот, bu juda ham oson. Sizga endi o'zbek tilidagi gap beraman. Buni tarjima qilasiz. Yangiliklarda har doim siyosiy hodisalar haqida xabar qilishadi. Вот. Demak, bu yerda ham polni предложный падеж ishtirok etadi ko'plik shaklda. Demak, hozir siz bilan ko'rib chiqdik padejlarni ko'plik holatini iloji boricha oson tarzda tushuntirishga harakat qildim, ya'ni misollar bilan. Va obязательно qo'shimchalarni yozib oling, buni yodlab olish kerak. Agarda siz yodlab olsangiz, umuman sizga qiyinchilik tug'dirmaydi gapirish. Agarda e'tibor bergan bo'lsangiz, bu yerda винительный падеж tushib qoldi, chunki винительный падеж juda ham katta падеж va eng chalkash падежда. Bu yerda отдельно одушевлённый va неодушевлённый formalarini ko'rib chiqish kerak bo'ladi.
Shuning uchun ham alohida video qilaman va atdelni tushuntirib beraman. Sizlar bilan keyingi darsda ko'rishib qolguncha xayr.